Ro'zg'or yoxud to'y hasham uchun bozorlik qilar ekanmiz, dasturxonga sifatli va albatta halol mahsulotlardan tayyorlangan taomlarni tortishni istaymiz. Ammo bir muddat tasavvur qiling, sotib olingan go'sht sanitariya talablariga javob bermaydi yoki undan ham yomoni iste'mol qilish umuman mumkin bo'lmasa. Xorazmdan Toshkent shahriga yo'l olgan avtotransport 480 kg sifatsiz go'sht bilan Jizzaxda to'xtatib qolindi. Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmat bilan hamkorlikda ushbu xabarni efirga tayyorlash vaqtida yaqinda ijtimoiy tarmoqlarda 55 ta eshak so'yilib, go'shti shilib olingani haqidagi tarqalgan video tasvirlar yodimizga tushdi. Joriy yilning 12-fevral kuni Jizzax viloyati Do'stlik tumanida joylashgan Manas 14 yo'l patrul xizmati maskanida to'xtatilgan Lacetti rusumli avtomashinada mavjud yelim qoplariga solingan 480 kg suyaklarsiz go'shtni aynan o'sha videodagi eshaklarniki demoqchi emasmiz. Noma'lum hayvonniki ekanligi aytilayotgan ushbu go'shtning ham sanitariya ruxsatnomasi bo'lmagani kishini xavotirga soladi baribir. Ushbu go'sht mahsulotini hujjatlari so'ralganda haydovchi hech qanday hujjatlar taqdim eta olmadi. Viloyat veterinariya laboratoriya ekspertizasiga so'rovnoma jo'natildi. Ushbu go'sht mahsuloti noma'lum hayvonga tegishli bo'lgan go'sht mahsuloti iste'molga yaroqligi yoki yaroqsizligi to'g'risida va ushbu veterinariya laboratoriya ekspertizasining qaroriga muvofiq utilizatsiya deb topildi. Maxsus yo'q qilish bekkeriga olib borib, yo'qish yo'li bilan yo'q qilindi. Halol mehnat qilib farzandlarini voyaga yetkazayotgan fuqarolarimiz ko'p va bu ko'nglimizni xotirjam qiladi. Ammo iste'mol qilish mumkin bo'lmagan, sanitariya talablariga javob bermaydigan mahsulotlarni boshqalarga pullash ilinjida yurganlar ham onda sonda bo'lsa-da uchrab turibdi, afsuski. Qilgan nojoiz ishi uchun fuqaro qonuniy jazosini oladi albatta. Biz esa bundaylarga insof tilash bilan kifoyalanamiz.